Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Obzor kanali, Xorazm viloyati Hazorasp tumanidagi mol bozoriga keldik. Hozir bu yerda so'yiladigan o'kizlarni videosyomka qilib chiqamiz. Bugungi sanani aytadigan bo'lsak, 21 dekabr, haftaning bozor kuni, 2025 yil. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biza chiqarib borayotgan yangiliklardan boxabar bo'lib turasizlar. Mehnatimiz qadrlab, videoga birdan like bosib, videorolikni bemalol ko'raverasizlar. So'yiladigan, keyin videoni oxirida baqlajonlarni tushirib o'tamiz. Yana shu o'kizni olibdilar Qahramon qassob, 24 million 500 ming so'm bo'libdi yana. 24 million 500. Ya. Pulini sanab turib turaman bari. Gel ne? Baba, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liq zo'rmi? Hormang. Oydinmisiz? Yo'lda bo'laversin. Necha so'm ekan bu? 28. 28 million aytib turibdi ekanlar buni. 24 yarim? 25 yarim. 25 yarim so'ralib turibdi ekan bu yana. Ya, savdolaringizni bersin. 25 yarim million so'ralib turibdi ekan bu. Alındimi bu? Necha oldi? Hey, 21 mi? 21 million bo'libdi. Mana savdosi. Ne bo'lib turibdi bola? Yomon emas bu. Buni savdosimi? Assalomu alaykum. Necha oldi? Ben size aytdim ulan, şunu alın siz. O'zingiz ham aytib turibsiz, chaqqan ekan mol, ne ekan deb. Necha so'rabdi usta? 21. 20. Kami bo'libdi 21. Ha. Savdolaringizni bersin. Ellardan bor ekan. Mollar kimdan ekan bular? Sizga mi? Necha so'm? 40 so'm. Necha? 40 million aytib turibdi ekan mana 40. 40 million aytib turibdi ekan janovar. Mol semiz mol ekan lekin. Bozor so'rab turibmi? Necha? 31 32 so'rab turibdi ekan mana. 35 olsa berlardi, berlardi deb turibdilar mana. Nomer qaldiramizmi? Ya, savdolaringizni bersin. Bu kimdan ekan bu? Bir odammi? Necha so'm? Alındı bu. Alındimi? Necha? 29. 29 mi? 29 million alındı bu yana. Nerede so'yladi bu? Hamaydan yandı. Muhammad rayonida. Boraverasizlar. 70 so'm? 130. 130 ming so'm yana. Bo'yinlagan bu ajoyib, ha? Ajoyib mol ekan bu, semiz. Çempiyon. Молодец, hayran yenglar. Bu yoqda baqladonlar bor ekan. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu aka? 24 aytib turibmiz. 24 million aytilib turibdi. Bitta baqsadan bolalar ekan bu. Ha. G'arraq o'zi. Bozor so'radim. Necha so'rab turibdi? 20 so'm. 20, tekis. Tekis 20 ga so'ralib turibdi ekan bu yana. Yana. Savdolaringizni bersin. Ana, qaysini olayin? Necha aytib turibdilar? Nega? Gaz ötürüyorlar. Mol Gaz? pazarın koy bunu. Ha, gaz kerak axir. Gaz kerak axir. Qana bu kim kelgan bu? Iyasi bormi buni? Yo'qmi? Alindimi? Ha, bu kim sizgami va? Necha so'm? 25. 25 ming. Qarang. Ikkisini ham baqsam bo'ladan ekan bu. Baqsam, so'ysam bo'ladan ekan bu. Ana buniki haqiqiy baqladan ekan bu. Buni bozor so'rab turibman. Necha so'rab turibdi bozor? 21. 21 million. 21 million so'rab turibdi ekan bu. 21 million. Bir yandan baqladonlarni ham so'ladonlarni tushirib boraveramiz. Bu necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Kasap bu? Oydinmisiz? Oydinmisiz? Sog'liq zo'rmi? Necha motorsiz? 22'den. 22 aldingizmi ya? Necha oldu? 21 700. 21 million 700. 22 olsa berasiz. Bilmay o'ylanib turibman, sotsam, sotmasam. So'ybasanmi debmi? Mol kammi? Mol kamroq. Ha. Nomer qoldiribmizmi? 21 milyon 700 opti mana. Kimdan ekan bu? 30 mi? 30 milyon aytib turibdi ham mana. 30 milyon. So'rab turibmi bozor? Necha? 24,5, 23,5 so'rab turibdi ekan bu. Savdolaringizni bersin. Kimga ekan bu? Assalomu alaykum. Nasib. 5 tane vratchi, o'zing alın kamerani chiqaring. Yana. Reklama uchun qayta keldik. 45. Necha so'rab tursa? 37 200 oldu. 37 milyon 200. Yana savdo üstü. Yana. Lekin savdoni qachon ko'ramiz. Molligi ajoyib ekanligi bu. Pastda turibdi-da bu. Ben toprakini ben asib tashladim mollar. Endi o'yilib qolman. Yana. Zo'r mol ekanligi. Ama bir 600 100 100 olacak. Yana. Bu kimdan ekan? Yana o'xshaydi. Necha so'm ekan bu aka? 28 milyon, 28 milyon yana. Baqladon ekanligi bu. So'ysam bo'ladi, baqsam bo'ladi. 16 necha oldi? 12,5 bo'libdi 16. Bozor so'rab turibmi buni? So'rab turibmi bozor? Necha oldi? 24,5. 24,5. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm ekan bu? 35 milyon ekan bu. Bu ajoyib ekanligi. Semiz semiz mollar tushibdi degan ajoyib. Zakunli. Arkalar ham ajoyib ekan. Bozor so'rab turibmi? Necha? 31? 30 31 so'rab turibdi ekan bu yana. Savdolaringizni bersin. Uka bu necha so'm? 22 milyon baqladon yana. 22 milyon ekan bu. So'radim bozor. 18 so'rab turibdi ekan bu. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm bu do'stim? 27. 27 milyon aytib turibdi ekan bu. So'ysam bo'ladi, baqsam bo'ladi ekan bu. Bozor so'rab turibmi? Necha? 23. 23 milyon so'rab turibdi. Savdolaringizni bersin. Men savdo ustimaga. Doğru gap. Qaysini so'rab turibdilar tabiga? Qara nima? Qizilimi? Necha oldi? 21 beraman dedi. 21. Yana. Olayim. Palvon nechisan? Nechidan bular? 25. Yana. Qayerni ko'rali? Necha so'rab turibdi bozor? 20 mi? Qarani? 19. Qara 19 so'rab turibdi. 21,5. 21. Otabek ayting nomerlari. 94'ten 111 74 87. Ikki dishmi bular? Yok bu diş bulmam canavar. İşimiz var 200. Ha, arqang. Her de aşmışsa da bula. O'shadan mollar ekan. Telefonlashib olaverasizlar. Ajoyib mollar yana. Ot qaran ekandan bola. Zakunni. Ag'a bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 25 milyon. Ikki dishmi? Ikki dish. Yema tashidandan bular yana. Ot qaran ajoyib. Ajoyib mol ekan. Ag'a bozor so'rab turibmi? 20 so'rab turibdi. Men savdolarni bersin. 20 milyon. 20 milyon so'rab turibdi ekan. Bu necha so'm ekan bu aka? 25. 25. Ikki dishmi? 4 dish 4. 4 dish ekan bu yana. Dishini ochib turibdi. Bozor so'rab turibmi? Necha? 21 21. 21 milyon. Savdolarni bersin. Bu yoqda baqladonlar. Qara, necha so'm bu ag'a? Assalomu alaykum. 20. 20 million ekan bu. Bozor necha so'rab turibdi buni? 17,5 18 so'rab turibdi yani mana. Like bosmasangiz bosib beraverasizlar. Necha so'm ekan bu? 25. 25. Necha ikki dishmi? Ikki dish 25 million. So'radim bozor. Necha? 20 ga so'rab turibdi yani. Savdolanuvchi bersin. Bu nechasin bu? Assalomu alaykum. 25 million ekan bu. Sal sho'xiroq ekan lekin. Chalak fil ekan bu. Bozor so'rab turibmi usta? Necha? So'rayvering, bir so'm. So'ra. 18 ga so'radi. Berasman ya, pulim olasizmi? Necha so'radi usta? 21,5 bo'ldi. 21,5 so'rab turibdi yani. Mana savdolanuvchi bersin. Jamoat bag'a assalomu alaykum. 23 million. Biz ham bunaqa yalan olsan. 17 ga buni so'rab turibdilar yana. Mana so'rab turibdi hang. Yana. 17,5 bo'lsa aldab turibdilar mana. 17 200 oldi. 17 200 olingan ekan mana. 200 so'm berasan. Men ham so'ramadim, halollasam olsangiz. 17 200. Bir qo'lingdan bir kilo so'm go'sht yana qilsana. 17 200 oldim dedi. 17 200 aldım deb turibdilar. Ha 17 aldım deb turibdilar mana. Ha 17 200, 17 200 aldım deb turibdi, olgan baho beraman degan. Buncha so'rab turibdi va? 20 so'radi. 20 so'rab turibdi ekan bu. 20. Bu nechasin bu? 20 so'm. Öküz bo'laman deb turibdi o'xshaydi, ha? 200 olacak. Ha. Bozor so'rab turibmi? Necha? 18 so'rab turibdi ekan. Bu savdolangizni bersin. Bu necha so'm ekan bu, uka? 25 so'm. 25 million aytib turibdi. Ya'ni o'ziga o'xshaydi, ha? Zaxmiy mol ekan bolam. Geldiler. Bozor so'rab turibmi? Bozor ovoz. Necha? Har xil 20, 21, 20 21 so'rab turibdi. Ya'ni savdolangizni bersin. 25 so'm. 25 million aytib turibdi yani. Telefonlashib, alasizlar desa nomerlari qoldirmadilar. Nomer bermay turibdilar. Bu nechasin bu? Assalomu alaykum. Bizdan tushirmanglar, usta. Treyda chiqib ketmang. Ha, Zvezda oladi 19 so'rab turibman. Yo'q, 17 so'm. 17, 19 aytilishi ekan. Aytilishi 19, 17 so'rab turibdi ekan. Bunda qisir sig'ir bor ekan. Qisir sig'ir necha so'm bu? Assalomu alaykum. 20 million deb turibmiz, 20 million. 21,5. 21. 21. Rikkin do'g'an o'shadan ya? Tamam. Do'g'manmi? Bozor so'rab turibmi? Necha so'rab turibdi? 17, 18 so'rab turibdi. 17, 18. To'ychilar nomer qoldiribmizmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi, savdolaringiz bersin. Bu necha so'm ekan o'kiz? O'kizcha. 18 da turibdi. 18 aytilib turibdi yani mana. 18 million. 18 million. Bozor so'rab turibmi? Necha? 16 ga, 16 ga. 16 so'rab turibdi yani. Qara necha so'm bu? 19 million. Paltarashga variantdan bo'ladi. So'rab turibmi bozor? Necha? 15,5, 16. 15,5 16 so'rab turibdi yani mana. Uravermang, qarang. Buncha so'm ag'a, assalomu alaykum. Siz oydinmisiz, bormisiz? 17 da turibmiz. 17 aytibsiz. Bozor nechaga so'rab turibdi buni? Bozor hozir 15 ga soat. 15. 15 so'rab turibdi yani mana. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm aka? 18. 18 milyon. So'rab turibmi bozor? Necha so'radi? 16 so'rab turibdi ekan. Savdolaringizni bersin. Ya sho'xroq ekan bu mol. Buncha so'm ekan qara? 20 aytilishi. 20 million aytilib turibdi ekan bu. Bozor necha so'rab turibdi buni? 17 so'radi. 17 million so'rab turibdi ekan bu. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm bu? Assalomu alaykum. 18 million aytilib turibdi ekan bu. Sal yana ariqroq ekan bu. Necha so'radi bozor ha? 15 15 yarim so'rab turibdi ekan bu. Singili bor ekan singili. Bovanchidan bular. Assalomu alaykum. 23 million. 23 million ekan. 18 so'rab turibdi, 18 so'rab turibdi ekan buni. Mol oydin ekan. Araka emas. Tona necha so'm? Ag'a? 15 million. 15. 15 million. 1.25, 1.20 atrofida chiqadi bu. Necha so'radi bozor? 34 yarim, 14. 14 yarim, 14. Necha olsa beramiz buni? 800 ham so'radi hozir. Ayting nomer. Nomer ayting. 94 dan 100 olgan deydi. Necha olsa bera bilamiz? 15. 15 olsa beramiz. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm bu? Buni 15 deb turibman. 15 million o'kitcha qilib, ha? Ha. O'kitcha. Bozor nima deydi bu? Bu odam so'rab turibdi. Necha so'rab turibdi? 13. 13 million so'rab turibdi. Bo'ylari Kervaki moli. Nomer ham qoldirib beramizmi ya? Ayting nomerlari. 94'te Ha. 100 94'te 318 49 85. Telefonlashib olaverasizlar. 110 shunday atrofidan chiqadi bo'ylari. Savdolaringizni bersin. Bo'lmasa shuning bilan yakunlaymiz. Yosh mollarning syomkasini boshlaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaning chorvasini barakat bersin. Omon bo'linglar.